Buxoriyning sahihlarida keladi, payg'ambarimizning yonlarida bir ayol zikr qilindi. "Yo Rasululloh, bir ayol bor. Judayam taqvodor. Kecha-yu kunduz ibodat qiladi, nafl namozlar o'qiydi, farz va nafl ro'zalar tutadi, xullas tuni bo'yi ibodatda. Zakot va ehsonlarni ham juda ko'p qiladi. Valakinnaha tu'zi jaraha, lekin uning bir aybi bor. Odamlarga bilisaniha, tili bilan ozor beradi" deyishganda, Rasululloh "Fahiya fil nar" dedilar. "U ayol do'zaxiy" dedi. Qani shuncha namoz va ro'za, zakot va ehson, qiynalib tutayotgan ro'zalari qani shunchasi? Hammasi kuyib ketdi. Tilingiz bilan birovga ozor berib qo'ysangiz, amallaringiz xavotir bo'lib ketishligi mana shu hadisda bayon qilingan. Va shuni muqobilida boshqa bir ayol zikr qilindi. U ayol ham namozini o'qiydi, faqat farz ro'zalarini tutadi. Nafl ro'za tutmaydi, farz ro'za tutadi. Ehson ham qiladi, lekin juda kam. Haligi ayolchalik ko'p ehson qilmaydi, chunki sharoiti yo'q deganlarida Rasululloh "Fahiya fil janna" dedilar. "U ayol jannatiy" dedilar. Nimaga unaqa? Li'annaha la tu'zi jaraha.